Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Mana bu magazinimizda avtomoyka biznesiga taalluqli barcha asbob-uskunalar mavjud. Bu yerda karcher dismi, pilisos, mana bu yerda ximiyalari hammasini mana bu yerda hozir birma-bir tushuntirib o'tamiz. Manzillarni videoni oxirigacha tushuntirib, telefon nomerlarini yozdirib qilamiz. Aziz obunachilar, bu yerda mana asbob-uskunalar bilan Azam akamiz tushuntirib o'tadilar. Azam aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Aka, shu avtomobil biznesi boshlash uchun qanaqa instrumentlar kerak bo'ladi? Asbob-uskunalar. Avtomobilka sharoitida, tak, birinchi bo'lib mana marhamat karcherlarimiz bor. 150 bardan boshlangan, mana bu 200, 250, 300 bargacha bor mavjud. Tak. Bular kelib chiqishi mana bu Turkiyaning Konya shahridan ishlab chiqarilgan motorlari, volt elektronik motorlari, pompasi italyanskiy, filtri italyanskiy. Bular professional, aka? Professional moyka ular uchun mo'ljallangan. Sifati yaxshimi bular? Sifati zo'r juda ham. Juda ham zo'r. Eng ko'p olayotganlari qaysi ichlarida, aka? Ichlarida ma bu agar xadavoy hozir 200 bar. Agar sharoiti bo'lmasdan qolsa, mana bu bir fazli 150 barli karcherlar bo'ladi. Bular narxi qancha bo'ladi aka? Bular mana bu 150 bilan 200 barli 9,5 million. 250 barli tak 10,5 million o'z chiqyapti. Ha, tushunarli. Bu yerda pena chiqaradigan apparatlaringiz ham bor. Da, da. Avtomoyka uchun, ha? Da-da, avtomoyka uchun man shu ximasini birinchi sep turib, chiroyli sepib, juda ham ekonomichni, ham kachisini anu sep beradi. Bu firmasi qanaqa? Maraton makina, shu bizga maraton makinani rasmiy dileri bizga. Bu firma anchadan beri ishlayaptimi? Ha, bizga olib kirganimizda 1 yil bo'ldi Samarqandga. Ular ishlash nimasi qancha kuchi? O'zi 90 litrli baki. Mana shu bir bakka mana bu 1 litr bez kontaktini qo'shib sepsa bir 40 ta mashinaga yetadi. Komplektida nima bor? Mana shu bak, mana bu shlanglari i dastasi bo'ladi. Dastasi. Bunga ulanadigan keyin kompressor bilan sepiladi bu. Sizda shularni zapchastlarini topiladimi? Albatta, mana bu dastalari bor, marhamat, shlanglari. Hammasi mana bu krishkalari. Krishkalari bor ekan-a bu yerda? Da, da. Yaxshi. Bularni razmerlari farq qiladimi? Yo'q, bir xil razmeri. Xadavoy mana shu 90 litrli. 90 litrli, ha? Bular narxi qancha bo'lapti? Hozir 1,5 million deyapmiz buni. Kelishtirib beramiz. Demak, avtomobilni boshlash uchun karcher birinchi o'rinda zarur. Keyin pena chiqaradigan, keyin yana pilisoslar ham bormi? Pilisos ham bor. Bu yerda pilisoslar 3 motorli pilisoslarimiz bor, shu zavoddagi. Keyin ximchistka apparatlarimiz bor, 2 motor i 3 motor mana bu. 3 motor. Bu qaysi biri endi tavsiya qilasiz masalan, avtomobillar bor endi pastayni shu bilan ishlaydi. Endi moykalar uchun ham oddiy pilisos ham kerak, 3 motorli i plus ximchistka apparatimiz kerak. Kerak, ha? Juda ham, ha. Daromadi juda ham qulay, yaxshi. Hozir zamon shuni talab qilyapti-da. Ularni narxi qancha bo'ladi? 3 motorli mana bu pilisoslarimiz 3 million 900 ming so'm. Ximchistka apparat mana bu 2 motorlisi 5 million 200. 3 motorlisi 5,5 million. 5,5 million, ha? Bularda garantiya ham bormi aka? Albatta, zavodskoy defektiga hammasiga garantiya bor. Ularning zapchastlari ham bo'ladi, ha? Albatta, ha. Shlanglarini olib kelganimizda qancha uzunroq qilsa ham bo'ladi. I keyin nasadkalari bor, adena. Nasadkalari ham bor. Keyin aka, mana bu apparatlar qanaqa? Bu quritadigan apparat. Ximchistkadan keyin mana bu bir fazaga ham, uch fazaga ham ishlaydigan quritadigan apparat. Mana unaqa shlanglari bor.
to'rtta oynadan kirgizib turib, bir soat timerga qo'ysangiz, quritib beradi mashinani. Bu endi yangi texnologiyasi, bizaga hali unchalik rivojlanmagan. Xudo xolasa kelajakda bo'ladi bu narsalar. Bularni narxi qancha bo'ladi? Bular tak 3 million 200 ming so'm. 3 million 200 ming so'm. Bu ximchistka apparat, 2 motorli. Ximiyani ham sep beradi, ximchistka apparat i plus suvni isitib beradigan xususiyati bor. Juda qulay, ha bular. Qulay juda ham. Yangi modeli. Bular 11 million turadi. 11 million. Yaxshi. Bularni bundan maydasi ham bormi ustada? Yo'q, bu bir xil hozircha chiqqan, lekin 90% suvni tortadi. Aka, uy sharoitida mana karchilar borasizda? Bor, bor. Mana bu yerda uy sharoitida ishlaydigan karchilarimiz bor. Mana bu Körker zavodidan, mana bu Germanski K2 modeli, bu yog'i ketadi, mana bu professionalni. Mana bu ham uy sharoitida bo'ladi. Bu Dubaydan eksportni variant. Bular narxi qancha bo'ladi? Karcher o'sha original. Körker mana bu tak 1 million 700 qilib beryapmiz, mana bu K2 modelini. 110 bar uradi. Mana bu 135 barlisi 1 million 900 ming so'm turadi. Sifati yaxshimi bular? Sifati zo'r. Juda zo'r ham bular. Ha, bizga shu karcherda buni ko'p ko'rgan oshlar. Da. Kim mana bularchi aka mana bular? Bular ham Körker zavodidan germanski kachisa bular. Bu yog'i mana kichkinarog'i 9,5 million bir fazili. Bunisi sal kattarog'i 180 bar uradi, 10,5 million i 3 fazlisi bor Körkerlarni eng kattarog'i 12 million so'm. 200 bar uradi. Tushunarli. Sizda bitta qiziqarli savolimiz bor. Aka, shu avtomobilka biznesi uchun o'rtacha qancha sarmoya kerak bo'ladi? O'rtacha sarmoya uskunalariga qancha pul ketadi? Shuni bitta hisob bering qara. Bitta karcher agar nima qilsalar, keyin bitta penabachok kerak bo'ladi. Keyin bitta kompressor i tak bitta pilsos bir motorli agar olsalar boshlanishiga 14,5 milliondan boshlanadi. Yana chiroyli narxlar beramiz. Ketga qilib berasiz. Albatta. Yangi biznes ochaman desa. Albatta. Xo'sh, aka, bu yerda ximiyalar ham bo'ladi. Da. Mana bu shu bez kontakt deydi, shu kirni tushiradigan rangli penalarimiz. Keyin Suxoy tuman apparatlarimiz bor. O'zini shu ximiyalari bor bu yerda. Barcha ximiyalar topsa bo'ladi, aka. Albatta. Keyin balon qoraytirgich mana bu Turkiyaniki bor. I duxilari bor bu yerda, mana bu hech chiqaraydigan salon ichiga. Bu ham shu Turkiyadan o'zimiz olib kelganmiz. Eksportni variant ham bular. Eksportni, da. Da. Tushunarli. Aka, bu yerda motorlarni ham ko'rdim, bu motorlar nima uchun? Bu motorlarni biz shu Turkiyaning Izmir shahridan Volt elektronik motorlari ammotkasi misli, juda ham original toza narsa. Bular nima uchun ishlatiladi bular? Bular universal motor deydi. Xohlagan narsiz stanok, karcher nimaga qo'ysa bo'ladi. Shu 1.5 kilovatdan mana 11 kilovatgacha hozircha olib keldik. Xudo xolasa bu yil maqsadimiz bor, ko'paytirish maqsadida har xil turdagi motorlarni olib kelamiz. Ularni narxi qancha ekan? Narxi mana bu 1.5 kilovatni 1 million 400 mingdan boshlab 5.5 kilovatlisi 3 million 600 tak 7.5lisi 4.5 million i mana bu 11 kilovatlisi 6 million so'mgacha. Keyin bizda paragenerator degan narsa olib keldik, mana bu
Türkiye'nin şu marito makinede. Bula par bilan mashinani ichkarisi, tashqarisi, motorni ichlarini yuvsa bo'ladi. I salonni ichiga mana bu duxlarni olib kelganmiz. Ichiga qo'shib nima qilsa yoqimli hidam chiqaradi. Mashinani juda ham toza qilib beradi. 130 gradus issiqlik bilan yuvib beradi. Sifatlari yaxshimi aka? Sifatlari zo'r. Ha, hammasi zavodskiy defektiga garantiyasi bor. Narxi qancha bo'ladi aka? Bular hozir bir fazilisi 7,5 million. 10 litrli hajmi. Yaxshi. Mana bu chi? Bu tak rotorni apparat deydi. Bu ham gilamni yuvsa bo'ladi, i plitkalarni polirovka qilib chiroyli nima qilib beradi. Bir de mana bu ximiyasini solib yuvsa bo'ladi. İki xil nasadkasi bor. Rezitkaga ishlaydi. Narxi qancha bo'ladi? Buniki 5 million 800 deyapmiz, kelishtirib beramiz narxini. Kelishtirib berasiz-a? Ha. Yaxshi. Bu yerda ruchkalari necha pul bo'ladi mana bu pulda? Penobachokniki ma'lumot 200 000 so'm bu. Karcherdiki 300 000 so'm. Ya'ni kelishtirib chiroyli qilib berasiz. Ha, albatta. Albatta. Kesilarda drabilkalar bor ekan-a? Ha, shu zavoddan biz universal drabilka olib keldik. Ha. Boshiga bir fazilisi olib kelardik. Shu bizaga shu nimasi aytdilarki, mana shu 3 fazli zakazlar bo'ldi. O'zi 4 xil model olib kelganmiz. 2 kilovatdan boshlab 4 kilovatgacha dvigatel bilan olib kelganmiz. Bu yem yemish hamma narsani o'tkazadi, quruq narsalarni. Sifati juda ham zo'r. Narxlari qancha bo'ladi aka? Bular mana bu 2 kilovat 4,5 million. 3 kilovatni 2 xili bor, 4 million 800, 5 million 100 ming. Keyin 4 kilovatlisi 5,5 million. Yaxshi. Akan bular kompressor, ha? Kompressor, ha. Bular bu 100 litrli kompressor 8 atmosfera uradi. Kora firmasi ekan bular? Korada, shu Turkiyaniki. Nech puldan bular? Bular 5 million 600 deyapmiz, kelishtirib beramiz. Obmotkasi misli, juda sifatli. Bir fazaga ishlaydi, mana bu 3 fazlisi 200 litrli, 12 atmosfera uradi, 2 porshinli. Porshinli ekan. 3 faz. Bular 9 million deyapmiz, kelishtirib beramiz buni. 9 million. Kattasi chi ona, kattasi? Shu bir xil bular. Ha, bir xil. 200 litrlida. Ha, yaxshi. Bu dastavka qanday bo'ladi aka sizlarda? Bizaga dastavka yo'q, lekin mana shu yerda ko'rib, sketcha qilib, chiroyli qilib beramiz. Ha, shuni qilib beramiz. Albatta. Bizani kanalimizdan kelsa, albatta bir chiroyli qilib sketchalar bo'ladi mana aka? Albatta, albatta. Chiroyli narxlab beramiz. Narxlab berasizlar? Albatta. Obunachilar, xizmatingiz uchun rahmat. Gapirib, chiroyli qilib tushuntirib berganingiz uchun. Mana kelinglar, rahmat. Uskunalarni chiroyli qilib tushuntirib, yaxshini yaxshi deb, yomonni yomon deb tushuntirib, narxini kelishtirib beradilar. Juda ishonchli magazin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.